Ruslanbek'e hücumga ötüşüptü. Ruslanbek prezidentimiz fakat siyasatını kollavadı. Xorazm mı, içki işler, hadi mi, kim mi tapşırığını kovasız? Bu konkurent bu kaldı mı bu sizge? Amir Xan'ı ota onası yığla vattı. Siz hatta bir yakşılık kılamasız, yamanlık ankimi. Ben familiyesi ayıttama, şu işçi joyda kabul kılıp, uzun sonra teknikalarını kaytarı versiniz, ben sizi general kılamam. Bulat Babacan, Zokir Almatov kaytamandı, keçirim soradı, aparatörünün o barı verdi. Kameyli, vatan koynunu kameyli. Kameyli, odam öldürgeni kameyli. Kameyli, cinayetçini kameyli. Ne maklasıyla? Oziyle, oradan kılamasıyla. Oradan kıyenge halaktı kameyli. Ruslan Racapov, blogger, jurnalist. Ben kımaya kılamam. Hızlıyetimiz kımaya kıladı. Şu Ruslan Kunzaman Orkali, Ruslan Racapov tüfeğiyle prezident mükiyasıya çıktı. Amir Bekke ve Amir Bekke hoşçakalın. Onlara büyüğünü satsayım, cahını satsayım bu doğruya pul yetmeydi. Prezidentimiz 2 milyon, 2 milyardan açık pul acırattı. Prezidentte topçuluğu, prezidentte haberi var. Amir Bekke yordam yeramız ve Amir Bekke hoşçakalın. Brezilli de uşa otonlara grupa digilerin hanesini bollardaki doğru darmanımla ben bir hakkı işi bacargani, prezident kararını bacargani geldim dediler. Kuruyla bana kun zamanda ve şu Ruslan Racapov kanalında ve oğlum Süleyman YouTube kanalında kuruyla bunu. Halkı yakşılığı kılamasıyla, yordan bir almasıyla, halaktan kımayla. Batır, şu Kirgoçu Batır, Abdullah ipten ben ihtimas kılamam. Diyalarını prikrat etkilip, başvazır Abdullah var ipi ben. Senatım, Bulat Babacan ipim. İçki işle vazırı. Zokir Almatov az şuğullan vattı bu bunu. Ne meydinle bloggerı takık basın kılıçı toktatayım. Bunlar prezident bu kıyasıya çıktı. Prezidentimiz şu videonu görüp, Amir Bekke özünü bolası ne veresi diye görüp, yığla varıp, salgın saklaş, Amir'le inayet ki topçuları verip, mablağı verip, Ruslan Racapov, oğlum Süleyman ve Rusya'da ve Özbekistan'daki hamile 400 bin doları yığıp verip, hazır bir ay eğer şu on Brezilya ta ailenin balları şu doğruna olmasa uşa vakti otup gitse ula ulumge mahkum buladı. Ulum keyin şunca kigen mablağ, şunca kigen yordam fayda vermiydi. Sıla Çin ile miydik yani? Navbattaki muhim masalaga itibarınızı karartmakçımın. Ammaviy axborot vositalari mamlakatimizda amalga oshirilayotgan keng ko'lamli o'zgarishlarni xolis yoritish bilan birga joylardagi mavjud dolzarb muammolarga davlat idoralari va jamoatchilik e'tiborini qaratib, ularning bartaraf etishga barcha darajadagi rahbarlarni da'vat etib, undab kelayotgani alohida ta'kidlab o'tmoqchiman. Ular tom ma'noda 4-chi hokimiyatga aylanib bormoqda. Açık ve tanqidiy materyaller joylardagi ko'plab amaldorlarga yoqmasligi, ularning tinchini ve halovatini buzayotgani ham bor gap. Lekin oshkoralik ve so'z erkinligi bu davr talabi, bu O'zbekistondagi islohotlarning talabi. Biz o'tgan 4 yil davomida jamiyatimizda oshkoralik ve ochiqlik, söz erkinliği muhitida yaşash ve işleşke asta sekin organı boryapız. Kıyım böyle yaptı, lekin organı yaptı. Adalatlı jurnalist ve bloggerlerinin tanqidi çıkışları, eskice kalıpta işleyatken rahbarlarının faaliyetindeki hata kamçılıklarını korsatıp, ularını iş üslubunu uzgartırış ve masuliyetini aşırışke macbur kılmakta. Bundan biyan har bir davlat organı o'z kundalik faoliyatida ommaviy axborot vositalari bilan yaqin muloqot va hamkorlikning yo'lga qo'yishi zarur va shart. Bu boradagi mavjud qonunchilikning liberallashtirish yo'lida tashlangan dadil qadamlarimizning dalili sifatida kuni kecha jinoyat kodeksining matbuot orqali to'xmat va haqorat qilish kabi moddalari bo'yicha ozodlikdan mahrum qilish shaklidagi jazo choralari bekor qilindi. Kelgusi yilda ham so'z erkinligining ta'minlash, ommaviy axborot vositalari har tomonlama rivojlantirish, jurnalist va bloggerlarning erkin faoliyat yuritish uchun huquqiy asoslar yanada kuchaytiriladi.
mamlakatimiz taraqqiyotining yangi bosqichga ko'tarishning dastlabki davrida ommaviy axborot vositalarini keng qo'llab-quvvatlash, ularni himoya qilish, davlat idoralaridagi axborot xizmatlari faoliyatini yo'lga qo'yish va rivojlantirish maqsadida ommaviy axborot va kommunikatsiya agentligi tashkil etilgan edi. Axborot va ommaviy kommunikatsiya agentligi, hammalaring bundan xabardorsizlar. Bugungi kunda ommaviy axborot vositalari sohadagi islohotlarning yangi bosqichga ko'tarish, ularning yanada rivojlantirish, eng asosisi mustaqil faoliyat yurishishni har tomonlama qo'llab-quvvatlash maqsadida agentlik faoliyatini tanqidiy qayta ko'rib chiqish lozim deb hisoblayman. Xalqparvar deputat Olim Sulaymonov kanaliga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Bir yil o'tdi, bitta deputat menga bitta xat yozmadi. Yozinglar, taklif beringlar. Mana bir palon bo'layapti, mana bir piston bo'layapti. Qachongacha indamay o'tirasizlar? Bir yil o'tdi, bitta deputat menga bitta xat yozmadi. Yozinglar, taklif beringlar. Mana bir palon bo'layapti, mana bir piston bo'layapti. Qachongacha indamay o'tirasiz? Qit qilinglar. Nimaga sen shuni qilmayapsan? Nimaga savol bor, topshiriq bor, nimaga qilmayapsizlar deb familiyasini, rasmini olib chiqib bir ko'rsatinglar. Butun el bilsin. Bilasizlarmi, u 3-4 ta qarordan ham ko'proq ta'sir qiladi. Sizlarni kuchlaring katta. Tasavvur qilinglar. Mayli ko'p targ'im, bir yil oldin sizlar shunday emidilar. Hammamiz shunday edikmi? Hamma bilasizlarmi, tanqid qilishni biladi. 3 yil oldin qanday edilaring sizlar? Qanday ommaviy axborot vositalari bilan munosabat, odamlarga bo'lgan chiqqan negativ ma'lumot 1 soat ichida viloyat hokimiga yetkazilishi kerak. Ko'pi bilan 3-4 soat ichida rasmiy veb-sayt va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarda dastlabki o'rganish natijalari e'lon qilinishi kerak. Ya'ni o'rganyapmiz yoki ko'rdik buni, ha, haqiqatan ham bizani viloyat bilan bog'liq bo'lgan, bizani tuman bilan bog'liq bo'lgan masala deb fikr bildirish kerak. 24 soat ichida mazkur voqealik yoki hodisa bo'yicha aniq sizlarning pozitsiyalaringiz bo'lishi kerak. Sizning murojaatingizni Sog'liqni saqlash vaziri Abdulla Inoyatov eshitadi. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Oldingi o'tir. Biz kelganimizdan keyin bu masala hal bo'lishi kerak. Shuning uchun shu masalani yechish uchun men ijtimoiy tarmoqlarda men ko'rib qolib, qizlarim bilan kelib shu bolakayga yordam qilayotganini butun xalqimiz ko'rib yig'layapti. Sizga, otangizga, onangizga rahmat tarbiya bergan. Mana men bunaqa blogerlarni, bunaqa jurnalistlarni men himoya qilaman. Uzoq bilan 1 hafta 10 kun ichida axborotni menga olib kiradi. Mana shundan kelib chiqib, agar kafolatini beradigan bo'lsa, qolgan mablag' masalasini biz hal qilib beramiz. Rahmat samimiyligingiz uchun. Rahmat. Rahmat. Hech qanaqa vazir bunaqa shanba oldi, bayram kuni kelayotgani yo'q. Rahmat. Hamma vazirlar sizga o'xshab ishlasin. Lekin mana to'g'ri gapingizga qabul bo'lishmasin. Rahmat. Xolos, endi obunachilarimizga nima deymiz? Katta rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Savod kanaliga like bosinglar. Like bosib yuboringlar. Yaxshilik qilolmasanglar ham, yomonlik qilmanglar degan. Shu illat bilan hammamiz yashashimiz kerak. Maniki ham reallikda hayot. Shu uchun hech kimdan qo'rqmayman. Assalomu alaykum. Hurmatli yuqoridagi mulozimlar, vazirliklar, senat, bosh vazir Abdulla Aripov. Mana men Zohir Torich bilan birgalikda ishlayman. Ishlayapman va Po'lat Bobojonov bilan davlat xavfsizligi bilan birgalikda nima xalqqa muammosini yechish uchun. Haqiqatan davlatga, prezidentga ishonch oshishi uchun. Mana vazirlik, mana sog'liqni saqlash Amrulla Inoyatov bilan hamkorlikda mana Rossiyada 30 ta 40 ta insonlar qorqurab yuribdi. 100 ming, 200 ming dollar chet elga, Hindistonga borib operatsiya qildirmoqchi edi. Mana shu Amrulla Inoyatov bilan hamkorlikda ishlagan uchun shular qaytib keldi O'zbekistonda bola chaqasining yonida va Tekinga bir kunda order berilib, Tekinga operatsiya qilindi. Kimni duo qilishyapti? Prezidentimizni sog'liqni saqlashi va ishlayotgan fidoyi o'sha vazirlarni. Shuning uchun men hech qanaqa vazirlarni yeb qo'ymayman. Men samimiyman. Nimagaki inson qanchalik xalqqa yaqin bo'lsa, xalqqa ichiga kirib borsa, ularning muammosini
davlat miqyosiga olib chiqib, vazirlik miqyosiga olib chiqsagina hammasi yaxshi bo'ladi. Shuning uchun mana bosh vazir va bosh vazir Abdulla Oripovga men taklifim. Men yeb qo'ymayman. Siz bilan birgalikda ishlasak, mana Bo'stonliqda 90 ga 100 ga chiqqan ota-onalar qidirib kelishyapti. Gaz boy mahallaga o'tilgan, dachalarga, dachasi bor insonlarga o'tgan, lekin ayrim insonlarga o'tmagan. Lekin qo'l qo'yilgan, 5 yildan beri o'sha bajarilmayapti. 90 ga chiqqan aholi va mahalladagilarga nima dedingiz? O'tkazib beramiz deb smeta mablag'lariga chandiladi. Lekin 5 yilgacha haligacha shu narsa qilinmadi. Shuning uchun vazir, senat hammasi pastga tushib ishlash kerak. Mana men amirlarni sog'liqni saqlash bilan ishlayapman. Mana mana shu hozir Amirbekka keldik. Albatta prezident miqyosida sog'liqni saqlash vazirligi birgalikda shu narsani yordam qilamiz. Nimaga bitta oilaga qiyin. Shuning uchun hamma vazirlarga, hokimlarga, tuman hokimlariga haqqoni ishlalari, pastga tushib ishlalari. Mana Shanbodiq demay, boshqa demay, mana dazi bugun tug'ilgan kunim, 11-noyabr. Mana shanba kuni ham mana vazirlik sog'liqni saqlash kelib ishlayapti. Mana hozir kutib olaman. Bu yerda hech qanaqa oldindan mo'ljallanmagan kakis-takis. Shuning uchun hammani samimiylikka, oddiylikka chaqiraman. Vazir bo'ladimi? Senat bo'ladimi? Pastga tushib ishlaylar. Ana kibr qilgan mansab o'tiga bu xalqi hisobidan yashayapsizlar. Shuning uchun pastga tushib mana Shanbodiq ham ishlaydi. E'tiboringiz uchun rahmat. Hamma like bosib olim Sulaymon yutganligiga azob bo'linglar. Assalomu alaykum, hurmatli O'zbekiston xalqi. Mana Amirbekka butun juda saxiy insonlar kelyapti. Mana sog'liqni saqlash shaxsan Amirlar Inoyatov ham kelyapti. Hozir prezidentimizga ham bu yetib bordi. Prezidentimiz ham bekorga buni tashab qo'yayotganlari yo'q. Oilani o'zi bu juda oyoqqa turg'izish, bolani Amirbekka o'sha oyoqqa turg'izib sog'lig'i uchun albatta davlatimiz ham yordam beryapti. Shaxsan Amirlar Inoyatov sog'liqni saqlash vaziri kelyapti. Mana oddiqlar ham ishlashyapti. Mana xodimlar ham bu yerda turishibdi. Mana hammasi hozir kutib turibmiz. Albatta hozir bu yog'ni yortib boramiz. Imkon o'tirib kelib, o'ro. Ya assalomu alaykum. Amirlar, assalomu alaykum. Samimiyligingiz uchun mamnun qarasiz-ku. Ey gaplar. Takis yoritishimiz kerak. Sog'liqni saqlash ishlayotganini yoritishimiz kerak. Bu farsh yo'q. Nimagaki samimiy inson vazirlarning ichidan bitta siz bo'lsiz. Nomerini bergan ham haqqoniy Shanbodiq kelyotgan ham siz. Va'da bergandim men bu bolamga. Akajon, baraka toping. Baraka toping. Keling. Rahmat. Qani endi hamma shunaqa sizga o'xshab ishlasa. Unchimchasi men gapirsam xuddi yeb qo'yadigandek. Mana bosh vazir ham yeb qo'yotganimiz yo'q. Xalq uchun xizmat qilish kerak. Men bitta narsada uyushtirilmagan narsani yaxshi ko'raman-da. Siz ham xarakterimiz juda bir xil bo'ladi. Men bosh vazir Abdulla Oripov ham zo'r. O'rtoq kelishib oldik. Ey olmaki, jaxshi tanqid qilasiz, lekin menga yoqadi deydi. Qani yuraveringlar. Assalomu alaykum. Bismillahir rahmanir rahim. Salomatsizlar. Keling. Keling, kiravering, Amirlar aka. Qani Amirbek. Ya. Assalomu alaykum. Oldingga o'tib o'r. Qani. Yaxshi. Assalomu alaykum. Yaxshi. Qayerdan? Yaxshi. Ana, ana. Amirbek. Mana bu planshet. Mana bundan endi planshet bersam, planshet bilan endi tushib ham bu o'rtada ham o'qiysan, ham bilimingni faqat yaxshi ilm olish uchun, bilim olish uchun bundan foydalanasan. Ha. Bu nima terato, nima? Bu nima? Bunu alohida keyin bu lego. Buni keyin. Qani o'tirasiz? Keling. Qani onalar kerak emas. Keling, bu yoqqa o'tiring. Qani bu yoqqa. Keling. Assalomu alaykum. Keling, o'tiring. Mikrofonni berib olasanmi? Otalari
Borlarım otalarım. Adaları endi sal anaqa ishxonada nazirroq ishda. O'shanga onalarim bilan suhbat qurasiz. Tak. Qani menga gapirib bering qani. Assalomu alaykum. Meni o'g'lim orqa miya mushaklari atrofiyasidan kasallik bilan kasallangan. O'tiringlar, men shahar katta markazlarimizning rahbarlari olib kelganman. Mana shu markaz rahbarlarimiz bilan birgalikda mana shu Amirbekka nima yordam, qanday davo choralarini ko'rish kerak bo'lsa, hammasini masalalar bo'yicha yordam berish bo'yicha mana hozir keldik. Qani aytib bering. Bizlarga davlat tomonidan resim plan beriladi. Sizlarga rahmat, prezidentimizga rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Lekin bu butunlay sog'aytirib yubormaydi-da. Farzandim yurmaydi farzandim. Oldin 2 yarim yoshgacha mustaqil o'zi yurgan. Keyin devor suyanib 4 yoshlarda umuman yurmay qoldi. Qachon aniqlangan kasallik? Aniqlangan. Anamnez nimaga aytib bering? 4 yil bo'ldi. 4 yil bo'ldi. Necha yoshda edi o'shanda? 4 yoshlarda o'shanda. 4 yoshda edi. Hozir 8, 8 yarim yosh bo'lyapti. 2-chi sinf bo'ldi. Zolgansmaga pul yig'ayapmiz. Buni bir marta oladi, sog'ayib ketadi bolam. O'z oyoqlari bilan yuradi. Shunga majburlikdan pul yig'ayapmiz. Endi bitta narsa, mana men nima uchun ikkita katta markaz rahbarini o'zim bilan olib kelganim. Ushbu kasallikni darajasi bo'yicha 4 taga bo'linadi. 2-chi darajali bu toifaga kiradi. 2-chi darajali bemorda hozir kuzatilyapti bu bolada. Biz hozir mana shu risiplan bilan buni hozir protsessi dalshi yana davom etmasligi uchun to'xtatib turibmiz, oldini olib turibmiz hozir. Agar risiplan bo'lmasa, bu hozir yana jarayon progressiv kechib, buni darrov faollashishiga mushaklarini va miyani o'sha barcha harakatlarini va funksiyani demak, faollashishiga olib keladi. Bugungi kunda muhtaram prezidentimizga avvalo 1000 bor rahmat. Bundan 2 yarim yil oldin unda men o'zim birinchi o'rinbosar edim. Mana shu bemorlarni shunaqa muammosi borligini biz darrov chuqur ichiga kirib bu muammolarni bunaqa bemorlar bu shu kecha kunduzda mamlakatimizda 152 nafar bemorga mana shu siz aytgan yuqorida aytgan preparatdan risiplamdan 118 milliard so'm bu yilga mablag' ajratilgan. Mana shu bolalarga bu bolajonlarimizning yoshi vesiga qarab turib haftasiga qilinadi. Haftasiga beriladi shu preparatdan. Bitta preparatning qiymati 6000 dollar turadi. Bu Amirbekka qancha qilyapsizlar bir haftaga? Bir oyga 4 ta beradi. Shunda bir oyga haftasiga bitta ketayotgan bo'lsa, bittasi 6000 dollar turadi bu preparat. Mana shu davlat tomonidan muhtaram prezidentimizga yana bir bor 1000 rahmat. Mana shu 118 milliard pul 152 ta mana shu bolajonlarimizning hayotini asrab, saqlab qolish maqsadida mana shu ishlar qilinyapti. Endi mana hozir yuqorida aytib o'tdingiz, mana bu ushbu preparatni olish va uni demak bolaga qilib sog'lomlashtirish uchun qaysi mamlakat va qaysi mutaxassis bilan siz gaplashgansiz? Buni xo'jayinim gaplashgan. Xo'jayinimdan birozdan keyin xo'jayinim o'zlar bilan gaplashib ko'ramiz. Tushmay aytursizlar, hozir mikrofon beraman. Menga mana shu holat kerak edi. Chaqiring. Qaysi davlatdan, qaysi mamlakatdan kim bilan gaplashilgan bo'lsa, biz masalani Sizlarga aytib bersangiz, shunga qarab. Endi demak, vakillarimiz. Biz kelganimizdan keyin bu masala hal bo'lishi kerak. Shuning uchun shu masalani yechish uchun men ijtimoiy tarmoqlarda men ko'rib qolib, men shu maqsadda kelyapmanki, bu Amirbekning bugungi iste'dodi, tug'ma iste'dodi, iqtidori, umuman bu bolani demak, bugun sog'lom, ratsional ham ruhan ham jismonan sog'lom rivojlanib o'sishi uchun mamlakatimiz uchun ertaga bir sizga o'xshab, onasiga o'xshab, bir ota-bobolariga o'xshab yetuk farzand bo'lishi uchun biz nima choralar ko'rish kerak bo'lsa, barcha zarur choralarni ko'rishga tayyormiz. Shu maqsadda keldim, siz menga aytib bering, agar qayerda nima bo'lsa, shuni qarab men aytaman. Siz o'tirib olasiz, turmang. Biz endi hozir bu kasallik bo'yicha
birinchi o'rinda o'sha rezidiv planni olish jarayonida berib qatnashyapmiz. O'sha aytib o'tganingizdek siz o'sha birinchi o'rinbosar bo'lgan vaqtingizda yo'q. Siz bo'lgansiz o'sha jarayonda. O'sha jarayonda qatnashdim. Men 2 marta qabul qilib, o'sha ota-onalarning hammasini qabul qilib, men juda men bu nazoratga olgansiz o'zingizni. Ne to'sh, nafaqat nazorat. Bu masalani zudlik bilan muhtaram prezidentimizga yetkazib, bu masalani qanchalik tezkorlik bilan yechish choralarini ko'rishimiz bo'yicha masalani o'z vaqtida darrov yechib berganlar muhtaram. Davlat miqyosida. Davlat miqyosida. Bu shu kunga qadar, shu mana 2021 yilga qadar bu masala demak ko'tarilmagan masala bo'lgan. To'g'ri. Siz kelgandan keyin shu qatam ochib muhtaram prezidentimizga, eng avvalo muhtaram prezidentimizni bu qo'llab-quvvatlaganlar, chunki tibbiyotni juda qattiq qo'llab-quvvatlayaptilar u kishi. Lekin bu yo'q endi bu mana Jamirbekni yurib ketishi uchun nima choralarni ko'rish kerak bo'lsa, siz menga ayting, men hozir qaysi davlat bilan gaplashdingiz, kim bilan gaplashdingiz? Biz Navartisni o'zi, firmani o'zi bilan, kompaniyani o'zi bilan gaplashganmiz. Bu aytgan shu davo chorasini ko'rish uchun o'sha poldan foydalansa bo'ladi. Faqat degan o'rtadagi uchinchi shaxs ishtirokisiz, faqat u davolovchi vrach orqali bo'lishi kerak degan. Shunaqa javob olganmiz. Keyin hozir mana Yaponiyadan ham, u yerda ham shunaqa talab bo'lgan. Ular o'zini opium degan qanaqa deb tizimi bor ekan, o'sha tizim orqali ro'yxatdan o'tib, u yerda buni kasalligini o'zlari tasdiqlagandan keyin davolashga rozilik bildirgan. O'sha ikkita holat hozircha bor. Endi pul mablag'larini ham o'sha katta summalarga uchun biz 21 yildan beri pul yig'amiz. Hozir o'rtacha hisobda ijtimoiy tarmoqda odamlardan yordam so'rab qilganmiz. 400 mingdan ortiq pul mablag'imiz bor. Просто endi shuncha harakat qildi-yu, yosh kattalashyapti. Vis og'irlashyapti. Bu yerda endi dorini qo'llash tartibi bo'yicha instruksiyasida ограничениялар бор, бир қанақадир. Кейин ёш талаблари ҳам, энди ёш талаблари зоғинсмасида нимасида йўқ экан, фақат вес. Чунки вақт ўтяпти, 8 га кирди, мана ҳозир. Бу препаратни зоғинсмасини қанча ёшлигида қилсангиз, шунча эффект яхши бўлади. Шунақа, буни ўргандик, инструкциясини ҳам олдик, сўрадик, врачлар билан гаплашдик, бизга мутахассис билан гаплашганингизда шу препаратни ҳозир қилса самараси бўлишини кафолатини беряптими улар? Ular buni gaplashganimizda уже 21 yil gaplashdikda o'sha temani. Demak, bu bugun 23-yil. Yo, 23-yil. Undan keyin mana yaqinda o'sha Yaponiyaniki bilan gaplashganimizda ular o'shani aytayapti. Faqat biz tashxisni qo'yishimiz kerak deyapti. Aniqlab qaysi daraja to'liq diagnostika qilamizmi? Mana shunga o'xshaydigan kasal endi biz Umid degan fondimiz bor, Siman fondi bor. O'shanda ota-onalar birlashgan guruhda kimda qanaqa o'zgarish bo'lsa, gaplashib muhokama qilib boramiz. Shunga o'xshaydigan holat bitta kishi bor. U hozir shunaqa pul yig'ib harakat qiluvdi. Germaniyada hozir lecheniyasini boshlash anonsida 3 oydan beri qayta tekshiruvlardan o'tyapti. Tashxisni qo'yish uchun sababi hozir bizdagi qog'ozlarimizni ular o'zlarida notarialni perevod qilib ko'rib, undan keyin ular tashxisni qo'ygandan keyin to'liq qaytib molekulyar genetik to'liq tekshiriladi. Antonina Aligunna, biz Germaniyada bo'lganmizda gaplashuvdik, sizda bo'lsam, Rashadovich. Bolalar milliy markazi rahbari bu kishi, direktori bu kishi. Biz asosan shu akani markazda, endi davlat markazi bunday aytadigan bo'lsak, o'sha milliy markazda asosiy ko'rik shuyoda bizada. Har 3 oyda boramiz, endi maktab boshlangan kanikul vaqtiga to'g'rilab boramiz. Markaz bo'yicha muammomiz yo'q. Hozirgi kunda xabaringiz bor, o'sha murojaat qilib borganimizda sima bilan ishlaydigan yo'nalishi o'zi yo'q edi. Vrachlar hamma genetik malik emas. Nima aytadi, nevropatolog bo'lmadi. Uni ham tashkil qildik hozir hammasini. Qanaqadir guruh hozir men nomlanish esimdan chiqib qoldi. 4-ta 5-ta vrachlardan iborat bitta guruh, imminda shularga qaraydigan guruh qo'yildi yo'lga. Yaxshi hozir. Skrini centrda markazdan o'sha nimani dorini olamiz. Kelgan yana bitta narsa tushuncha, bular hayajonlanyapti, ota-onasi ham, lekin shuncha murojaat qilayotgan ekan, mana sog'liq saqlashdan ham juda katta mablag' ajratilayotganini siz xonangizga borganda aytdingiz. Nima hozirgi raqamlarni, bu aniq raqamlar. Mamlakatimizda 152 nafar bolaga bir yilda 118 milliard ehtiyojni hammasini bolani vesi yoshidan kelib chiqib 152 ta bolani holatini hozirgi statusini aniqlab
ve unga bir yillik qancha mablag' ketishini hammasini hisob-kitobini qilib chiqamiz. Keyin o'tib ham ketish kerak emas ekan deb mana hozir vesi bo'yapti, yoshi katta bo'yapti. Shuncha qilgan mulojalar ketib qolmoqchi, mana ota-onasi ham chirillayapti. Endi bitta oilaga bu qiyin. Shuncha hozir 400 ming dollar ham yig'ib qo'yishdi. Buni o'zi ham bo'lmaydi. Endi qarang, bolani qarang, bir fikrlashi, bir anaqasi chiroyli, xolasi sizni oyog'ingiz kelib yoqib, buni prezidentimiz ham kontrolga olganlar. Buni biz ham masalani yechish uchun kelganmiz. Albatta. Quruq ketib ketdi, kelib ketish uchun emas. Bolaga kelmayapti. Yechish uchun kelganmiz. Men 2 nafar katta markaz rahbarini bejizga olib kelmayapman. Baraka toping. Qani maqsad qilib gapiring. Gapiring. Ki, Abdulla Manovga siz ham gapirasiz. Reallik, reallik. Antonin Ali Gimnozi Germaniyada o'sha bolacha bilan ular birinchi Charité klinikasiga borgandi. Keyin Charité'dan o'sha hozir Munchenga o'tdilar. Hozir o'sha dorini olganlar, ularni qo'lida preparat tayyorlangan o'sha bolachaga. Lekin qaysi klinikada qilinish nima masalasi yechilyapti? Necha yoshda bo'lgan? 2 yoshga to'lgan, 2 yoshga to'lgan, 2 yoshga to'lgan bolacha. Bu bolacha haqida men bugun bildim, mana bizga topshiriq berilgandan keyin to'liq ma'lumotini Antana bilan o'zi jo'natganmiz deb aytayapti. Antana Algina bilan itaga gaplashib sizga ma'lumot kiritamiz. Siz sizga marhamat, siz gapiring. Ular o'zi iznachanda hammasi ma'lum, bizga kelib nima qilinardi? Antana Algina bilan shu milliy markaz ochilishi tomonidan biz hammasini genetik nima qilib, asosiysi hozir yo'lga qo'yilmagan edi, hozir endi qilinyapti sekin-sekin. Bularni masalasida ham o'shaki bizani analizlarni qilinayotganda laboratoriya sertifikatsiyasidan o'tmaganlik sababli ular qabul qilmayapti bittasi ham. Shuning uchun bular qaytadan o'sha qimmat analizlarni yana qaytadan tekshirib nima qilishga aniqlar. Lekin Abdulla Shajich hozir bu narsani bular aytganlarida o'sha o'sha hozirgi Zalgensa o'sha dorisini ham u qimmat o'sha 2 million dollar atrofida turadi. U masalasi ham hozir o'sha siz aytayotganingizdek bir nechta prichinasi bor-da buni. Yozishyapti, u ham yaqinda, nafar Rossiyada 19-yilda registratsiyadan o'tgan. Boshqa hozir yangi preparat chiqqan, u 20-yilda registratsiyadan o'tgan. Ularni ham hozir mana qilgandan keyin sal yaxshilanish bor deyapti, lekin anu aytgandek o'sha 100% degi darajadagi u anaqa nima deydi, garantiya berish undan anaqasi bor. Men nima uchun bu savolni berdim mana Abdumanov aka, ko'ryapsan? Qancha muammomiz bor-da? Qancha muammomiz borligini men bejizga sizga mana yangi rahbarsiz, yangi tayinlandi mana muhtaram prezidentimizni sizga bildirgan ishonchlari. Bu tizimni siz kardinalniyaga o'zgartirmasangiz, sizdan xalqimiz rozi bo'lmaydi. Shu maqsadda mana hozir Maqsud Sharipov bilan ikkovlaringiz mana shu bolani misolida darrov o'rganib, mana Yaponiya deyapti otasi yoki boshqa davlat deyapti. Qaysi davlatda personalni mana boshqadan molekulyar genetik tekshiruvlarni chuqur o'tkazib, tahlillarini qilib va ularga mana kasallik darajasiga qarab 4-taga bo'linadi. Bunda 2-chi darajada turibdi hozir bu. 2-chi tipda ular kafolatini beradigan bo'lsa, hamma tahlillardan keyin bo'ldi, biz kafolatini beramiz, mana shu preparat ertaga samaradorligi mana shunaqa bo'ladi deb agar kafolatini beradigan bo'lsa, qolgan masalani biz hal qilib beramiz. Rahmat. Tushundingiz-a? Mana ikkovlaringiz mana shu narsani menga qilib berishingiz kerak. Biz hozir Maqsudjon bilan gaplashib oldik. Bundan tashqari yana boshqa arfan kasalliklari ham bor. Ularni masalasida ham chunki ulardan ham obrashiniy bo'lgan. Bizga men o'tgan hafta 30 ga yaqin ota-onalar bilan uchrashdim mukoviszidoz bo'yicha. Bu mukoviszidozdan keyin 2-chi o'rinda turadigan kasallik. Da. Bu chunki arfan kasalligi. Bu masalada ham hozir o'rganib nima qilib mana kelishib oldik. Bizga ruxsat bersangiz o'sha mutaxassislar bilan birga nima qilib bitta mazgavor shturm qilib sizga keyin taklif qilaman. Bu bo'yicha bugun tibbiyotimizda katta o'zgarishlar bo'lishi kerak. Kutib bo'lmas. Kutib bo'lmaydigan shu xalqimiz buni kutyapti, shuni bilinglar. Bu uchun hamma imkoniyatni prezidentimiz yaratib berganlar bu. Kadrlar tayyorlash masalasi, jihoz masalasi, dori ta'minoti va hokazo va hokazo hamma masala bo'yicha. Demak, sizga mana otasiga ham aytyapmiz mana shu masalani. Birgalikda mana hozir siz chiqqanman deyapsiz. Shu ma'lumotlarni hammasini bizani mana ikkita markaz rahbarlari shug'ullanadi. Shu uzoq bilan bir hafta 10 kunning ichida axborotni menga olib kiradi. Mana shundan kelib chiqib, agar kafolatini beradigan bo'lsa, qolgan mablag' masalasini biz hal qilib beramiz. Baraka toping. Rahmat, kattakon. Alloh rozi bo'lsin sizlardan.
farzandımızda yaşash uchun harakat qilyotibmiz. Amirbek gapiring, mana sog'liqni saqlash vaziri shaxsan siz uyingizga keldilar mana. Katta bo'lsang kim bo'lasan? Katta bo'lsam tish doktor. Yomon odam. O'zi doktor bo'laman deydi. Doktor bo'laman. Katta bo'lsang agar shifokor bo'laman desang, bugun shifokorlarimizni bayrami. Tibbiyot xodimlarini kuni bugun. Mana shu tibbiyot xodimlari kuniga mana shunday ulug' niyatni qilyapsan. Yaratganni o'zi qo'llab-quvvatlab, Xudo xolasa katta bo'lsang, albatta seni o'qitib, eng kamida o'zimizday mutaxassis qilib beramiz. Shuni? Rahmat aka. O'qitib ham beramiz. Davlat, davlat. Bugun muhtaram prezidentimiz yaratib berayotgan imkoniyatni hammamiz ko'ryapmiz. Albatta. Niyatni ulug' qilaylik, Xudo xolasa. Yaratganni o'zi shifo bersin. Biz bilan bog'liq masalalarga hammasiga biz tayyormiz. Shu uchun keldikmiz. Balantparvoz gap emas, masalani joyida yechish uchun kelganmiz. Rahmat. Sizga rahmat aka. Yaxshi, ota-onaga ham bir qiyinda bor yo'g'ini yemaychi, lekin uyini sotsa ham, mulkini sotsa ham qila olmas. Bu davlat masalasi qotgan uchun Amirlar aka meni ham bir qana mana shu bolalar vatanparvar bo'ladi. Xudo xolasi hech qachon esdan chiqmaydi. Ota-onalarisib 7 pushta prezidentimiz sizni duo qiladi. Amirlar aka rahmat samimiyligingiz uchun. Rahmat. Rahmat. Hech qanaqa vazir bunaqa shambodlik bayram kuni kelayotgani yo'q. Rahmat. Hamma vazirlar ham sizga o'xshab ishlasin. Lekin mani to'g'ri gapimga xafa bo'lishmasin. Yo'q, xafa bo'lish yo'q. Rahmat aka. Sog' bo'ling. Sizdan kayfiyatni, ko'nglingizni yaxshi qiling muhtaram prezidentimizga bugun yaratib berayotgan barcha imkoniyatlarimiz bor. Biz hamma imkoniyatlarimizni safarbar qilamiz bu uchun. Nechi nafar farzandingiz bor? 2 nafar farzandim. Bu kattasimi, kichkinasimi? Kattasi bu. Kattasi. Kichkinasi sog'lom. Sog'lom. Bizda sizlar o'zlaringiz ham genetik molekulyar genetik tekshiruvlar hammasini qilgansiz. Yaqinda Rossiyaga borib, o'sha Moskva shahrida Genomet degan klinikada tekshiruvdan o'tkazdik. O'sha javoblarni oldik, skrining markaziga, keyin bolalarimiz markaziga o'sha bizning asosiy davolovchi vrachimiz o'sha Kimantaynalikov. Milliy markaz. Men nima uchun bu savolni beryapman? Keyingi farzandlaringizni agar rejalashishdan oldin albatta bu tekshirish zarur bunaqa holat. Boshqa insonlarga ham bu ibrat bo'lsin, boshqalarga ham kerak bu. Bu bugun biz mana hozir 1 yilda mamlakatimizda 300 mingdan ortiq nikohlanuvchilar bor. Oila qurilyapti, yangi oila paydo bo'lyapti. Mana shu yangi oila quradigan yosh oilalarimizga ham oila qurishdan oldin ham biz hozir mana shu kabi arfan kasalliklarini oldindan aniqlash, har qanday mana shunday tug'ma irsiy genetik kasalliklarni oldini olish maqsadida nikohdan oldin mana shu tekshiruvlarni joriy qilish bo'yicha juda katta amaliy ishlarni boshlab yuborganmiz. Bu juda to'g'ri. Endi qarindosh urug'chilik ham mana shu narsani qilish kerak emas. Xuddi shunday. Endi bularga taalluqli emas, lekin mana shuni oldindan hozir meditsina ishlayaptimi bu katta anaqa. Nimagaki bizga nogironmas sog'lom anaqalar kerak. Oilada, oilada birinchi farzand u yoki bu kabi nuqson bilan tug'ilsa, ikkinchi farzandni u yoki bu kabi nuqson bilan tug'ilishini 25% ehtimoli bor. Tug'ilgan farzandni ertaga u ham o'sib ulg'ayib, oila qurib, turmush qursa, unda уже 50% ehtimoli yana oshadi. Shu uchun bu hammasi hozir tibbiyot rivojlanyapti. Molekulyar genetik tekshiruv, genom milliy markazini hozir mamlakatda ochish bo'yicha o'zimizning milliy genom markazini, institutini ochish bo'yicha juda katta sa'y-harakatlarni boshlaganmiz mamlakatda va buni albatta mana shu mamlakatimizda milliy genofondimizni, xalqimizni, millatimizni sog'ligini asrab-avaylab uni mustahkamlash bo'yicha barcha choralarni ko'rish bo'yicha aniq strategiyalarimizni belgilab olganmiz. Rahmat, baraka top. Oldinga ketsin, sog'lig'ingiz sog'lash oldinga ketsin. Sog' bo'ling. Amirbek, ishlaringga omad. Kayfiyatni yaxshi qilasan, Xudo xolasa seni yurgizib, yugurtirib, Xudo xolasa oyoqqa turib, biz bilan yuradigan qilamiz. Kesin, rahmat. Shuninga omad ishlaringga. Sizlar ruhiy kishimdi, shu uchun xalqgacha kirib boribsiz. Mana shunaqa bo'lingiz, o'yinchi. Boshqalarga ham o'rnak bo'lsin. Aniq uchukchi yoqmaydigan odamlarga naplevat, bizni prezidentga xalq yoqsin. Maniki ham realniyda hayot. Shu uchun hech kimdan qo'rqmang. Samimiyligingiz uchun rahmat. Rahmat, mamnuniyat bildiraman. Bu yerda ham bor. Bu yerda ham bor.
insonning hayotini saqlab qolish hech qaysi boylik bilan, hech qaysi mezon bilan teng bo'lmaydi. Kelinglar shu tibbiyot xodimlariga alohida bir rahmat deylik. Mana shunaqa noto'g'ri, noqonuniy harakatlar oqibatida odamlar konstitutsiyaga ham ishonch qolmayapti. Qonunlarga ishonch qolmayapti. Faqat qonunlar va amaldorlar yaxshi hayot uchungina xizmat qiladi degan shunaqa anaqa tasavvur paydo bo'lyapti. Umumiy davlatga nisbatan ishonchsizlik paydo bo'lyapti. Mana fuqarolarda norozilik keltirib chiqarayotgan holatlar aslida kimlar ekanligi mana shu sababi shu. Bu yerda ana tanqid qilganda so'z erkinligidan foydalanganlarni tiqish bilan ularni bosim qilish bilan ovora. Go'yoki ular odamlarda ishonchsizlik paydo qilyapti. Bo'lmagan gap. Bo'lmagan gap. Aslida shu qonuniylikni ta'minlama 200-lamachilik qilayotgan mana shunaqa holatlar aslida sababchi. Mana masalani ildizi qayerda? Mart bo'lsa ko'zni ochib, toza ana kallaga o'ylash kerak. O'zbekiston xususiy mulk daxlsizligi masalasida adolatli sud qarorlari orqali kompensatsiyani o'sha olish orqali xususiy mulkda daxlsizligini ta'minlash degan indikator bor. Butun dunyo bo'yicha yuradi. 139 ta davlatni shu indikator bo'yicha baholadigan bo'lsa, O'zbekiston 138-chi o'rinda turibdi. Yangi konstitutsiya qabul qildik, boshqa qilyapti, lekin amalda baribir xususiy mulk daxlsizlik ta'minlanmayapti. Birinchi navbatda mamlakat zo'ravon amaldor pagoni bor odamlarning hisobida. Ko'zingizni ochinglar. Mamlakatni, davlatni bunday hurmatini tushirishga, konstitutsiyani oyoq osti qilishga sizda haqqingiz yo'q. Majbursiz. Bo'ysunasiz, shunga siz ham rioya qilasiz. Rasmiy fuqarodan talab qilyapsizmi? Birinchi navbatda o'zingiz unga rioya qiling. Agar shu tadbirkorning o'rnida qaysir amaldorni, yaqini, ukasimi, akasimi bo'lganda nima bo'lar edi? Albatta unga daxlsizlik bo'yicha ana himoya qilinadi. Yo'q, lekin uni orqasida hech kimi yo'qmi, boshqami? Xalq ustidan bunaqa kunish bo'lmaydi.